birinchi avgust kuni moskva viloyat sudida gta to'dasi ishi yuzasidan ko'rilayotgan mahkama jarayonida bir necha marta o'q uzilib uch uç sudlanuvchi otib o'ldirildi rossiya tergov qo'mitasiga ko'ra ayblanuvchilar liftda soqchilarga tashlanib ularning qurolini tortib olmoqchi bo'lgan mikrofon oldida men umidbek dastlabki tergov xulosasiga ko'ra soat o'n uch elliklarda ikki nafar konvoy xodimi GTA todasi ishi yuzasidan besh sudlanuvchini kuzatib borayotgan bo'lgan sudlanuvchilardan biri qo'riqchiga tashlanib uni bo'g'a boshlagan natijada sudlanuvchilar kishanlardan xalos bo'lib konvoychilar qurollarini egallab oldi 3 qavatda jinoyatchilarni rosgvardiya jangchilari kutib oldi va yuzaga kelgan otishma natijasida rosgvardiya xodimlaridan biri yelkasidan yaralandi uch nafar sudlanuvchi yo'q qilindi yana ikkita sudlanuvchi og'ir jarohatlar bilan gospitalizatsiya qilindi deydi tergov qo'mitasi rasmiy xabarnomasida gtachilardan birini himoya qilayotgan advokat sofiya rubaskaya binoda yigirmaga yaqin o'q ovozi eshitilganini yozdi lift ichida bo'lgan soxchilar ham turli og'irlikda jarohatlar olgani va shifoxonaga olib ketilgani konvoychi ayol hozirda tergovchilarga ko'rsatma berayotgani ma'lum bo'ldi moskva viloyat tergov qo'mitasi sud binosida o'q otilgani yuzasidan jinoiy ish ochganini ma'lum qildi moskva viloyat sudidan evakuatsiya qilingan barcha ishchi xizmatchilar yana ish joylariga qaytarilgani ma'lum bo'ldi gt todasi ishi ikki ming o'n oltinchi yilning avgust oyidan buyon moskva viloyat sudida ko'rib chiqilmoqda markaziy osiyo davlatlarining 9 vatandoshi kaluga va moskva viloyatlarida m 4 don trassasida haydovchilarga qurol bilan hujum qilganlikda yo'lovchilardan 17 nafarini o'ldirganlikda ayblanmoqda rossiyalik tergovchilar GTA gt o'zbekiston islomiy harakatiga aloqadorligini o'rganayotgan to'g'risida ozodlik oldin xabar bergan rossiya maxsus xizmatlari mazkur jinoyat yuzasidan o'zbekiston tojikiston qirg'iziston va turkmaniston vatandoshlari javobgarlikka tortilganini ma'lum qilgan edi gt to'dasi ishi yuzasidan hazratxon dadaxonov xoliq subxonov anvar ulug'murodov fazliddin hasanov sherzodjon qodirov mirzomavlon mirzasharipov abdumuhim mamajonov umar hasanov va zafarjon g'ulomovlar javobgarlikka tortilgan isquvorlar gta bandasi ikki ming o'n ikkinchi yilda ubaydillo subxonov tomonidan tuzilganini iddao qilmoqda subxonov ikki ming o'n to'rtinchi yilda hibsga olish paytida otib o'ldirilgan tergovchilar jinoiy guruh a'zolari avtomobil yo'lga sim tikan tortib baloni teshilib to'xtagan mashinadagi yo'lovchilarni avtomatik quroldan otib tashlaganlikda ayblanmoqda umidbek ozodlik radiosi moskva